Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Migram kanaliga xush kelibsizlar. Ko'pchilik kutgan mana shu xush xabarni birinchilardan bo'lib yetkazganimizdan, ya'ni 24 may 2023 yil kuni O'zbekiston fuqarolariga bir qancha moddalar bo'yicha Rossiya kirishiga qo'yilgan taqiqlar, ya'ni zabretlar bekor qilingan. Buni o'sha norasmiy amnistiya deyiladi. Bundan oldin qilingan shunaqa 2021 yilda bo'lgan amnistiya ham rasman e'lon qilinmagan. Asosan shu Rossiya kirishda o'sha registratsiya bilan bog'liq, ya'ni vaqtida registratsiya qilib yurmaganligi bilan bog'liq qo'yilgan zabretlar bor. Mana shu moddalar bo'yicha qo'yilgan zabretlar bekor qilingan. Birinchi navbatda mana shu deylik o'sha 30 kundan ortiq registratsiya surganlar, ya'ni podpunkt 8 statya 26 114 FZ. O'sha 30 kundan ortiq. Bundan tashqari PP 13 chast 1 statya 27 bu 180 kundan ortiq registratsiya surganlar uchun. Va PP 14 chast 1 statya 27 114 FZ bu 270 kundan ortiq registratsiyasiz yurganlar uchun qo'yilgan zabretlar. Bu 10 yilga qo'yiladi. 180 kun bo'lsa 5 yil, 30 kundan ortiq yurganlarga 3 yilga zabret qo'yiladi. Mana shular bekor bo'lgan. Undan tashqari ko'pchilik shofyor akalarimiz, haydovchi akalarimizga yaxshi xabar. Ya'ni PP 4 statya 26 114 FZ bor, ya'ni oxirgi 3 yil ichida 2 va undan ortiq ma'muriy javobgarlikka tortilganlar. O'sha jarima olganlar, ishtirof olganlar asosan mana shu yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini buzib 2 va undan ortiq jarima olganlar juda ham ko'p bo'ladi. Mana shu modda bo'yicha qo'yilgan, 3 yilga qo'yilgan zabretlar ham bekor bo'lgan. Ya'ni o'sha jarimalar bo'yicha, undan tashqari registratsiya bilan bog'liq. Endi 90-180 qoidasi bor, PP 12 statya 27 bor. Uni ham o'tgan yili zabretlar bekor bo'lgan edi. Bu yil hali aniq ma'lumot ola olmadik. Hozir tekshiryapmiz. Ochilgan bo'lishi kerak, lekin tekshirilyapti. Buni ham javobi chiqsa, natijasi bo'lsa, albatta uni ham alohida e'lon qilamiz. Endi ba'zida hammaga emas bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni bu narsa bir rasmiy qonun bilan chiqmaganligi uchun ba'zi odamlarga mana shu moddalar bilan amnistiya bo'lmagan bo'lishi mumkin, lekin aksariyat, ya'ni ko'pchilikka asosan kim tekshirgan bo'lsangiz, hammasiga shunaqa zabret ochilgan chiqyapti. O'zidan bir tekshirib olsalar bo'ladi bemalol. Endi ko'pchilik kutyap turgan mana shu e'tibor berish kerak bo'lgan narsa, kimlarga amnistiya qo'llanilmaydi? Qo'llanilmadi hozirgi kunda. O'zi doim tushuntirib aytamiz. Kim sud orqali vidvoreniya bo'lgan bo'lsa, ya'ni sudga borib vidvoreniya bo'lgan bo'lsa, deportatsiya bo'lgan bo'lsa, ularga hech qanaqangi amnistiya qo'llanmaydi, chunki sudning qarorini bekor qilish kerak. Bu aniq, sud qarori bo'yicha unga hech foydasi yo'q. Keyin 1 yil ichida jamoat xavfsizligi va registratsiya bilan bog'liq 2 va undan ortiq jarimaga tortilgan, ma'muriy javobgarlikka tortilganlar bo'ladi. O'sha PP podpunkt 11 statya 27 bor. Bu bo'yicha ham hech qanaqangi zabret bekor bo'lgani yo'q. O'tgan yil xuddi shunaqa bo'lgan 2021 yilda. Keyin kimi jarima yoki soliqdan qarzi bo'lsa, PP 10 bor, statya 27, u bo'yicha ham bekor qilinmagan, o'sha solig'ini, qarzini to'lamaguncha, jarimasini to'lamaguncha ochilmaydi. Xavfli yuqumli kasalliklari borligi uchunlar bor. PP 7 statya 27. Bularga ham ochilgani yo'q, o'sha kasalligini davolanib, kasalmasligini isbotlamaguncha ochilmaydi. Va jinoiy ishlar bo'yicha sudlanib, aybdor deb topilgan, o'sha ma'lum bir yillarga jinoiy javobgarlikka tortilib, ozodlikdan mahrum qilingan fuqarolar bo'ladi. Ularda ham mana shu sudlanganlik holati tugamaguncha ochilmaydi o'zidan o'zi. Shuni ham hisobga olish kerak. Bularga ham hech qanaqangi amnistiya yo'q, shuni ham hisobga olib qo'yasizlar. Shunday qilib, yana bir marta qaytarib o'tamiz. Sud orqali vidvoreniya bo'lgan, deport bo'lganlarga amnistiya yo'q. Amnistiya faqat O'zbekiston fuqarolari uchun 24 may 2023 yildan PP 4 statya 26 jarimalar, PP 8, PP 12, PP 13, PP 14 statya 27, ya'ni 30 kun, 180 kun va 270 kundan ortiq registratsiya surganlar uchun moddalar bo'yicha qo'yilgan zabretlar bekor qilingan. Buni o'zimiz tekshirib ko'rdik kecha. O'sha inspektorimiz, manbamiz xabar berdi. Bu narsani o'zingizdan tekshirib olsalar bo'ladi bemalol. Kim shunaqa zabretlari bo'lsa, mana shu moddalar bo'yicha albatta tekshirib olinglar. Ajab maslahatga ham ochilib ketgan bo'lsa. Endi bu narsa rasmiy xabar bo'lib e'lon qilingani yo'q, biron bir rasmiy yanaqada, biron bir amaldor tomonidan. Agar shunaqangi rasmiy xabar e'lon qilinsa, albatta buni ham alohida e'lon qilib qo'yamiz. Buni ham kuzatib qolasizlar. Lekin bu narsa borligi aniq, o'zimiz shaxsan tekshirib ko'rdik va tagiga yetganimizdan keyingina e'lon qilyapmiz. Mana biz kecha Telegram kanalimizda ertaga yangilik bor, yaxshi xabar aytamiz deb aytgan edik, chunki oxirgacha tekshirib olganimiz yo'q edi. Mana bugun mana shu holatga, bugungi 27 may 2023 yil holatiga tekshirilgan, bilgan ma'lumotlarimizni e'lon qilyapmiz. Men juda ham xursandman, chunki odamlar juda ham ko'p, kimdir 10 yil, kimdir 5 yil, kimdir 3 yilga zabret qo'yilgan.
kimlerdir oilasi bilan gelib qolgan, kimdir o'zini o'sha yerda bir biznes qolib ketgan, o'qishi qolib ketgan, ishi qolib ketgan va qiynalib yurgan odamlar bor. Zapet qanchalik odamga yoqmasligini, qanchalik bir muammo olib kelishini juda ham yaxshi tushunaman men. Shuning uchun albatta xursandmiz. Kimni ochilgan bo'lsa hammani tabriklaymiz. Bundan keyin ham shunaqangi yaxshi xabarlarni yetkazish bizga ham nasib qilsin. Hammani yana bir bor tabriklaymiz. Endi hozir savol-javoblarga o'tishdan oldin biz ozgina reklamamiz bor, shunda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Moskvadan Qozog'iston chegarasiga kirdi-chiqdi xizmatini taklif etamiz. Ishonchli, arzon, qulay mashinalarda uyingizdan olib, uyingizga olib borib qo'yishadi. Telefonlar 8 996 516 6818.